Assalomu alaykum, aka. Aka, qayerdansiz? Jomboyni o'zidamiz. Jomboydansiz, to'g'rimi? Prinsip ma'qul bo'ldimi? Juda ma'qul. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Obunachilarga qiziq, necha pul qilib berdim? Hammasi bo'lib 8 millionga. 8 million ichida elektromontaj, farkoplarni ham установка qilib berdim. Nomingizga shu справка chiqarib berdim, to'g'rimi? Ma'qulmi? Obunachilarga, klientlarga, obunachi klientlarga taklif qilasizmi? 100 marta taklif qilaman. Mayli, aka, yaxshi kunlarga ishlating. Mana 1.32 metr qilib berdik. O'zlariga запаска si bilan tushadigan labo balon qilib berdik. Mana balon holatlari, mana taglari amortizator ресор bo'ladi. 1 tonna 1, 1 tonna 200 yuklasa bo'ladi. Mana zanjirlari bilan 1 tonna 600 lik yaxshi замок lari bilan qo'yib berdik. Фаркоп установка sini qilib berdik. Mana размер i 1.32 metr. Labo Damazlarga shunaqa размер lar ketadi. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy. Bu yoqdan kelishni Samarqand shahri Unzot Mazotda o'tgandan keyin 2 kilometrdan keyin kollej bor. Kollej yonida arava sexlarimiz bor. Nali ichida 10 ta tayyor prinsipimiz bor. 1 мост i, 2 мост i заказ asosidan ham taxlab beramiz. Laboga taxlab berdik mana. Aka, ma'qulmi? Juda ma'qul, hurmatli obunachilar. O'ylanmasa, ikkilanmasdan kelaveringlar. Kelaversin, ha, to'g'ri. Ko'ngildagidek Chiroyli qilib, juda ko'ngildagi. Ko'ngildagi mana. Mana краска lar sepilgan, laklar sepilgan, tashqarisiga germetik urilgan, ichkarilariga ham sifat bo'yicha hammasiga javob beramiz. Mayli, akajon, yaxshi kunlarga ishlating. Sog' bo'ling. Mayli.